iPhone. Ben Turuz ne yazdı? Sıra oldu. Ne işte? Boshlar, bunda biz videolarni boshladik. Birinchi bo'lib 13 Pro Max dan boshlaymiz. 13 Pro 256 li, 128 li, xotiradi. Ochib ko'rsatamiz. Bo'ladi, hozir ana iPhone 13 imiz. Yangi holatda. 256 li 1240 bo'lyapti. 256 li. Bu 128 li esa 1140 dollar. 1140 dollar. 1140 dollar. Bu diğer holatda telefonimiz. Endi mana iPhone 12 liga o'tamiz. Bu 12 Pro Max. 256 xotirali. 12 Pro. 12 Pro. Ranglari har xillari bor. Ranglari har xillari. 256, 128. Batareykasi 100% lari ham bor. 100% lari ham bor. 100% li batareykalar narxi nechta bo'ladi? 790. 790 dollar. Bu 11 Pro lar. 11 Pro lar. 11 Pro. Ular narxi 400 dollardan 500 dollargacha. Xotirasiga qarama. Xotira 64, 256. Batareyka foizlari. Bia. Bu iPhone 11 lar. iPhone 11 lar emas. 11. Bular 128 tali, 64 tali bo'ladi. Baqoq. Yoshlaymiz uchun tayyor holatda. Buning narxi necha bo'ladi? Bularning narxi 350 dan 450 gacha. 350 dan 450 gacha. Xotirasi 64 li, 128 talilar bor. Bular hammasi yotadan boragan. Hammasi yotadan bor. Hammasi yotadan bor. Keyingi telefoningizdagi iPhone. Keyingili bitta 11 Pro lar bor, 256 lisi ham bor. Bular XS. XS. iPhone XS. Bitta ham XS lar. XR var. XS lar narxi 250 dan 300 gacha. 250 dan 300 gacha. iPhone XS'ler 200 dan 250 gacha. Bu XR. XR. 290 dollar narxlari. 290 dollar. Bular iPhone 8, iPhone SE. iPhone SE 2020'si bu. 2020'si bu. Bunun narxi necha bo'ladi? Bu narxi 235 dollar. 235 dollar. Bu yerda bu holatda. Bu iPhone 8 mana. iPhone 8 256 lik 200 dollar beramiz. 200 dollar. Bu iPhone 7 lar. iPhone 7 lar aramiz. Bular necha pul? Bular 130 dollar, 140 dollar. 130. Bular 700 lar, 128 lik 256 lik holatlari tiniq. Holatlari tiniq. Ko'rsatib o'tdim, holatlari o'ta tiniq. Buni necha pul desak? Bu 1800 ming so'm, 256 lik. 250 xotiraligi 1800 ming so'm ekan. Hozir mana rabochiy telefonlarimiz